Ancha bo'ldi uyga kelmaganimga, qo'llaringdan ovqat yemaganimga. Undan ham muhim bir gapim bor, jonim, 15 kun bo'ldi seni ko'rmaganimga. U mani daydi, daydi yorim. Xayolida nimalardir doim. Menga nimalar olib keldingiz, qoravoyim? Tezroq ko'rsating, chiqib qolmasdan oyim. Yo'qlamasdan onangni xotin ko'rindi. Voy voy, onangdan ham xotining ustun bo'ldimi? Bay bay bay, xotinim deb qolibsan. Ay ay ay, xotinga повод berish shuncha bo'lurmi? Hay hay.